Qarib 17 ming kilometrdan ortiq masofani bosib o'tgan avtoprobek ishtirokchilari Toshkentga qaytib keldi. Maxsus milliy logotiplar bilan qoplangan avtomashinalarda millionlab obunachiga ega bo'lgan blogerlar Toshkent, Parij, Toshkent yo'nalishida 47 kun davomida dunyoning turli nuqtalarida O'zbekistonning turizm salohiyatini keng targ'ib qilishda qatnashdilar. Ularni munosib kutib olish maqsadida 22 avgust kuni Turizm qo'mitasi rahbariyati va muxlislar ishtirokida tantanali marosim tashkil etildi. Marosim avvalida Turizm qo'mitasi raisi bugungi kunda mamlakatimizda barcha sohalar qatori turizm sohasini rivojlantirishga katta e'tibor qaratilayotganini va O'zbekistonga kelayotgan sayyohlar sonini oshirish lozimligini aytib o'tdi. Bu borada amalga oshirilayotgan ishlardan eng samaralisi sifatida avtoprobek loyihasini ta'kidlab o'tdi. Blogerlar Fransiya poytaxti Parijda bo'lib o'tgan 33-chi yozgi Olimpiya o'yinlarida sportchilarimiz g'alabasi uchun muxlislik qilib, butun dunyoda millionlab insonlar orasida O'zbekistonning sayyohlik salohiyatini keng targ'ib qildilar. Sayohatchilar Qozog'iston, Rossiya, Gruziya, Turkiya, Gretsiya, Italiya, Shveytsariya, Fransiya, Belgiya, Germaniya, Latviya davlatlarida bo'lib, turli usullarda dunyo xalqlariga O'zbekistonni yanada kengroq tanitishga intilishdi. 10 dan ortiq mamlakatlarda bo'ldik. Birinchi navbatda O'zbekiston turizm salohiyatini iloji boricha targ'ib etish va shu bilan birgalikda Fransiyada bo'lib o'tgan olimpiadada o'zbekistonlik sportchilarni qo'ldan kelganicha qo'llab-quvvatlash. Umumiy masofamiz 16900 kilometrni tashkil etdi. Biz shunchaki bitta yo'l bilan borib, bitta yo'l bilan qaytmadik. Turkiya tomon bilan borib, Rossiya tomon bilan, narigi tomon bilan, yuqori bilan qaytib keldik. Nima deymiz? Ko'rdinglar, o'zingizlar guvoh bo'ldinglar, shu stadionlarda, tribunalarda, ko'chalarda, shu Eiffel minorasining ostida deysizmi, haligi o'sha Triumf arkasini oldida deysizmi, barcha joyda savol-javob viktorinalar o'tkazdik. Ularga sovg'alar taqdim etdik, to'g'ri javob berganlarga va eng xursand qiladigani, qo'pol qilib bo'lsa ham aytaman, bundan 5-10 yil oldin O'zbekiston desiz, Pokiston yo bir narsa derdi, chunki shunaqa narsa bo'lardi. Hozir mamlakatimizni ham hattoki aytmasdan bayrog'imizni Which country is this flag desak, har 3tadan 2tasi O'zbekiston deb taniyapti, bayrog'ni taniyapti. Abdurahmon Fozilov sayohat davomida eng esda qolarli voqea sifatida mashinaga o'g'rilarning hujumini eslaydi. Parijda esda qolarlisi, biz uxlab qolganmiz shu mehmonxonamizda, tashqarida mashinamiz turgan. Mashinamizni sindirib o'g'rilar ichiga kirganda hech narsa olmasdan chiqib ketgan. Hattoki mikrofonlarimiz ham turibdi, bilmadik nimaga. Bundan bir kun oldin avstraliyalik velopoygachilarni mashinasini kirib, o'g'irlab, chamadonlarini olib chiqib ketib, velosipedlarni hamma narsasini o'g'irlab ketgan. Bizning mashinamizga kirgan, sindirgan, eshigini ochib kirgan, hech narsani olmagan. Hech narsaga teginmagan. Omad bo'lsa kerak, biz Allohning o'zi asradi. Sayohat ijtimoiy tarmoqlarda keng yoritib borildi. Safar davomida birgina Abdurahmon Fozilovning sahifasida joylashtirilgan kontentlarni ko'rish 240 milliondan ziyod, sahifalarni qamrab olish esa 21 milliondan oshdi. Yana bir bloger Asal Saparbayevaning birgina O'zbek tandiri aks etgan videolavhasi 50 milliondan ko'p marotaba tomosha qilindi. O'ylaymanki, qo'yilgan maqsadga erishdik va ochig'i erishgan erishmaganlarimizni shu Instagramlardagi, YouTube'dagi qo'yilgan layklarni o'zi javob berib turibdi. Chunki 1000 emas, 2000 emas, million millionlab ko'rishlar va layklar buni o'zi aytib turibdi.